Tamam, sizlar. Mashinalar narxlari eski mashinalar gidetda bir 300 dollarlarga tashlagan. O'shanda maqsad deganman, endi hamma muxlislarim shu gapimni kutib turadi. Makalar, endi mashinaga ketaman, mana qoralarda mashina kerak-da, Amerikanka o'pqirlar, shumizolyatsiyalar. Ayyorda tozagina tur. Ideal mashinalar-da, bozori eng oldilar. Mana ko'ryapsizlarmi yopilishini? Menda hammasi tekshirilgan, kafolatli mashinalar azizlar. Men qo'rqmasdan kafolat beraman. Любой ustiga olib borib, anaqa talab faqat qoraga bo'lyapti. Qora. Men mashina olib kelganim yo'q deydi ana odam. O'zlarini ko'rib so'rashib ketgani keldim desa ham, yo'q, men bugun ketuvdilar Palamiston deydi. Shunda uyga ketyotgandim, joyiz bitta ekan, qarang etmaydi joyiz. Bosmasdan ko'rmaylik, Marat akani ko'ryapsizlar. Ukamga ozgina padeshga qilamiz azizlar. Hammanglarga rahmat. Sog' bo'ling. Xursandman. Charchamang. Boshladim. Mahallada tanishim bor, ismi Olim. Oddiy bitta ishxonada oddiy xodim. Qancha mashina olasan desam unga, pul yig'maman deydi Camry 3.5 ga. Undan ko'ra sotuvsenchi Gentra Pro 5. Qora rangli 13 mingga Gentra Pro 5. Mahallanda chuqurlarga tushganingda 5 kunga desam Gentra Pro 5, Gentra Pro 5. Qora rangli 13 mingga Gentra Pro 5. Gentra Pro 5, Gentra Pro 5. Qora rangli 13 mingga Gentra Pro 5. Hammaga assalomu alaykum deymiz, hurmatli obunachilar, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Bunaqangi videoni ham pashti 1 yilcha bo'pti olmaganimizga. Bilardinglar, oldin mana shunday syomkalarni boshlardik. Kimdan? Albatta Marat akadan videorolik tayyorlardik. Marat aka ham bu yoqqa mana bannerlarni chiqarib, sekin reklamalarni ham zo'r qilib qo'yibdi do'stlar. Bugungi videorolik Marat akadan bo'ladi o'rtoqlar. Sergeli mashina bozorida Gentra narxlaridan video boshidan albatta bir dona like bosib qo'yasizlar. Kanalga obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar obuna tugmasini ham bosib qo'ysanglar bo'ladi. Fikrlarni kommentariyada qoldirasizlar. Videomiz agar yoqsa, keyingi videolarda mana shu Navis taglaridan oldingidek syomkalarni faqat Navis taglaridan qilamiz do'stlar. Nima deysizlar? Kommentariya yozasizlar albatta. Talab va istakka binoan chiqarishga harakat qilamiz do'stlar. Bo'lmasa sizlarni ko'p kuttirmaymiz, videorolikni boshlaymiz. Qani bo'lmasa ketdik. Do'stlar, bo'lmasa mana Marat akamizni o'zlari o'tirishibdi. Sekin syomkalarni boshlaymiz. Assalomu alaykum. Bormisiz, do'stim? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Muxlislarim, yaxshimisizlar? Ro'za ayyomlar muborak bo'lsin. Sog' salomatmisizlar? Sizlar bilan ko'rishib turganimdan juda xursandman. Mana bugun Toshkentda Sergeli mashina bozoridamiz. Bugun nechinchisilar? Bugun 16-mart. 16-mart. Endi hozir siz boya aytibsiz, narx-navolar qanaqa bo'lyapti? Ha? Tushdi dishyapti, oshdi dishyapti deb. O'shaning uchun bitta qisqacha ma'lumot aytib o'taman azizlar. Mashinalar narxlari eski mashinalar gidetda bir 300 dollarlarga tashlagan. 2000, ha? 300 dollarlarga tashlagan. Ha, men eski mashinalar bor, 2018, 19, 20, 21, 22 lar. Endi mana mana 2023-24 lar unaqa narx tashlagani yo'q. Ha, navorotliklar bo'ladi, kam yurganlar bo'ladi. Hozir endi besprabeylarning o'zi 17-17,5 ming. To'g'rimi? 17-17,5 mingda hozir besprabeylar. Shuning uchun bular narx tashlamagan azizlar. Eskilar tashlagan, bir 300 dollarga tashlagan. O'shanga narx-navo tushib ketibdi deb panika qilmanglar azizlar. O'shanga yengilar lekin tashlamagan, yengilar. Internetlarda ham bozor savdo yo'q, narx-navo tushdi degan videolar ham tarqalib qoldi. Ha, endi har xil videolar chiqyapti, to'g'ri. Lekin savdo pastroq, lekin to'g'risini aytish kerak, savdo pastroq. Hamma yoqda, hamma bozorda. Misol uchun bitta mashina bozorida emas, misol uchun qurilish mollari sotadigan bozorlar, oziq-ovqat bozorlar, misol uchun nima deydi, uy bozorlari, hamma yoqda savdo lekin past. Pul qochgan payt bo'lsa kerak. Shunaqa bo'lsa kerak. Endi hozir nima-yu, ro'za payti, xudo xolasa yurib ketadi bu narsalar. Mana endi biz tushsa biza arzonroq bo'lsa, biz shunga talabdormiz. Endi tushsa arzonroq bo'lsa savdo bo'ladi.
Endi biz ham olib sotamiz-da, to'g'risida egalari arzon bergisi kelmaydi. Hammasi qimmat sotadi, qimmat xohlaydi. Qimmatga olingandan keyin qimmatga sotiladi-da u ham. Ha, endi misol uchun 17 mingga olgan mashinasini qanaqa qilib 15 ga beradi, misol. Shunaqa. O'zi misol uchun 6 oy mingan bo'lsa, qanaqa qilib 1,5 ming ziyoniga bermaydi-ku. U 17 mingga olgandan keyin u mashinaga keyin navrot qiladi. Balon qo'yadi, pult qo'yadi, signalizatsiya, shumizolyatsiya, mana nima deydi, Amerikanka Optra, har xil mana gaz qo'yadi 500 dollarga. Shun bilan u mashina necha pulga aylanadi? 20 mingga aylanib ketadi, to'g'rimi? 20 mingga aylanadi. Balon gaz o'zi. Ha, ko'pchilik hozir nima sanovyapti? Tayyorini olyapti. Tayyori. Mana 5 ming, 10 ming yurganlar endi bular yengida. U probeg emas. Probeg emas, u 5 ming, 10 ming yurganlar. Ana shu bizada misol uchun mana shunaqalar bor. Malibu salon, gazlari bilan, shumizolyatsiya, ana nima deydi? Tayyorlari bo'ladi-yu. Ana shunaqa tayyorlari bor bizada. Savdamizda. Ko'pchilik mana shunaqasini xohlaydi. 5 ming, 10 ming u probeg emas azizlar. Samma glavni kraskalari toza bo'lishi kerak. Toza bo'lsa, sotayotganinglarda ham bemalol toza deb sotasizlar. Kraskasi nima deysiz? Masla deb qanaqa mashina aytiladi o'zi? Yurgan mashinami, yurmagan mashina? Endi siz ko'proq masla deb aytasiz videoda. Ha, endi mana qarang. Ko'pchilik o'shani noto'g'ri tushunadi. Ha, noto'g'ri tushunadi. Endi mana shu mashinalarni reklama qilayotganimda bir ikkita masla mashinalar qo'yganman, 500 km, 800 km. O'shanda masla deganman. Endi hamma muxlislarim shu gapimni kutib turadi. Mayli endi bu misol uchun 5 mingmi, 10 mingmi, 15 ming yurgan, shu mana shu gapingizni aytib o'ting aka, mana shu gapingizni. O'zingiz uchun u o'zingizga havola u. Misol uchun 10 ming yurgan masla bo'ladimi, yo'qmi? 5 ming yurgan masla bo'ladimi, yo'qmi? Prosta mana videoyimni ko'rganda odamlar hozir gapiradi shu gapni deb tomosha qiladi. Masla degan gapimni kutib turishadi. O'shaning uchun noto'g'ri xayollarga bormanglar. U 5 ming, 10 ming yurganini o'zingizlar xulosa qilib olasizlar. Endi men shu nima deydi, o'zini har kimni anaqasi bo'ladi-yu. Hobbi. Fishka deydi. Fishka deydimi? Ha. Sizda qanaqa narx-navolar? Endi bizada endi shularni 2024larni tayyor bo'ladi. Tayyori bo'ladi bizada. Ashta hammasi 24 mi deyman? Ha, endi talabga qarab bo'ladi deb mana qarang. Bozorda hozir talab faqat yangi mashinaga bo'lyapti. Eskisini savdasi uncha emas. Eskini savdasi. Eskida turib qolyapti. Oqoluvdim 3 ta. Aha. Bilasizmi qancha turdi? 1,5 oydan turdi. 1,5 oydan turdi. Qoraga talab bor. Qora ketyapti. Hadovoy bo'lib qoldi qora. Trendga chiqib ketdi-da qora. Hozir 70 yoshli otaxonam misol uchun oqini oling desa, "Ya bolam, men qora minaman" deydi. Qora minaman deydi-da. Lekin qorani olib yurish qiyin ekan. Ha, endi mana qarang. Mana shu yerda o'zida ham bozorda o'zida 2 mahal artamiz-da. Ha. 2 mahal artamiz mashinani. Qorada endi chang bo'ladi, qiriladi, chiziladi. Keyin uni polirovka, uhot deydi-ku ruschasiga. Uhot kerak qoraga. Endi oqda unaqa bilinmaydi. Bilinmaygan u oqda bugun moyga qilsangiz bir haftalab yursa bo'ladi. Bir hafta yursangiz bo'ladi oqda, ha. Qoraga lekin uhot kerak. Mana balonlarni qoraytirib, artib, surtib, mana shunaqa qarab yurishingiz kerak-da qoralarga. O'zim ham qora oldim. Bugun yuvsam ertalab yana artib tozalashga to'g'ri kelyapti. Bir kechada o'zi oppoq bo'lib turadi. O'shaning uchun endi mijoz qasbirni holisi ovuradi. Endi men prosta borini aytib sotaman. To'g'risini aytib, qora lekin sal qiyinroq. Qorani evlab yurish. Endi mayli, nima deymiz? Xo'sh, azizlar, endi sekin video syomkani boshlaymiz. Narx-navolar hammasi yozilgan mana bu yo'lda. Endi ko'rsatib o'tamiz. Kelinglar, mana. Qarang, mana. 2020. Aha, 24. Oching mana. Oching. Aha. Salonlarni ochib ko'rsating. ABS, konditsioner mashinamizga 3000 dollardan oshuv pul tiqilgan navrotiga. Polni Malibu qilingan. Polni Malibu salon qilingan. Ko'rsatavering. Shumkalar, shumkalar ham bo'lgan. Shumkalar ham bo'lgan. Qo'llari ham zo'ridan o'zi. Amerikankalar, Optralar, ABS, konditsioner, polni tonirovka, balonlari bor. Mana bunaqa, mana qarang, balonlari qo'yilgan. Ko'ryapsizmi? Yaxshi balonlar qo'yilgan. Beton qilib o'zi shumkalar. Endi mashinaga aytayapman, mana qoralarda mashina kerak-da, Amerikanka, Optralar, shumizolyatsiyalar, mana shu navrotlar kerak-da.
pult, signalizm og'irligini qarang, mana buni shumkani og'irligini. Oho. 2 qavat qilingan, mana qarang. Gazlari ham bor ekan. Gazlari, mana metan gazlari ham bor. Bularni ham tayyor qilib qo'ygan ekan. Bular ha, tayyor. Akkurat, tozagina turibdi. Ideal mashinalarda bozori eng oldilar. Mana ko'ryapsizlarmi yopilishini? Shunda tashlab yuborsanglar, o'zi yopiladi. 2 qavatli shumkalarda bular. Endi azizlar, shu mashinalar mana 19 ming yurgan, bu gazlari bor, kraskalar top-toza, mashinamizga 3 ming, 3,5 ming atrofida pullar tiqilgan bularga. Tayyor olasizlar, minasizlar. Narxi $16,000 o'rtoqlar. 16 ming shu oxirgi narxi. 16 ming oxirgi narxi. Bank ham bo'ladi. Gidetda bir 4 minglar bilan bank bo'ladi. Masalan, bank orqali olaman degan odamlar bo'ladi-yu. Bank olaman kelsa, masalan, begim kuni kelish kerak. Seshanba, dushanba, begim kunli kelsa, begim kuni qilsa bo'ladi. Chunki shanba oldin bank ishlamaydi. Ishinglar dushanbaga qolib ketadi baribirda. O'shaning uchun bank oladigan odam begim kuni kelsanglar, bir kunda hal qilib beraman. 12 ta viloyatga. 12 ta viloyat. Taxminan $4,000 boshiga ketadi. Endi aytishingiz mumkin, oylik to'lovlari qanaqa bo'ladi Marat aka? U oylik to'lovlari mashinani tanlaganingizdan keyin necha yilga olasiz, uni bank hisoblab beradi. Men ularga aralashmayman, bilmayman ularni. Taxminan bilaman, 4,000 boshiga ketadi. Ha. O'sha siz naqdga sotasiz ko'proq, ha? Aslovnoy naqd hozir bankda kamayib ketdi, to'g'ri. Aslovnoy hozir ko'pchilik naqdga olyapti-da. Endi mana 22 ni ko'rsatamiz. Gazlari bilan 2022 gazlari bilan 35 ming yurgan. Kraskasi top-toza ekan. ABS, lyuk, konditsioner, hamma navratlari bor. Burada ham Amerikan ko'p turadi. Ha, qoraga kerak-da bular. Mana balonlar qo'yilgan ekan. Buni tonirovkasi yo'q ekan. Ha, buni tonirovkasi. Aha. 22, 35 ming yurgan, kraska toza. Narxi 13,800 o'rtoqlar. 13,800. Malibu rul bilan bari yo'q. Ha. Chexol. Navrot kamroq-da bu yerda. Ha. Navrot kamroq. Samый главный gazi bor. Gazi bor, kraskasi toza. Mana shunaqa mashinalar bor. Puli ham shunga yarasha. 13,800. Ha. 98 lik 128 57 97 raqamiga qo'ng'iroq qilamiz murojaat. Xo'sh, 24. Mana 24. Bu ham gazlari bilan. Gazlari bilan tayyor. Amerikan ko'p 24. Balon 21 ming yurgan. Kraskalar toza. Yo'q, kraskalar toza. Kraskali mashina olmayman hozir. Nega desangiz, o'sha kraskasi mametida desangiz, o'sha klient qochib ketyapti-da. Yo'q, aka, tozasini olaman. Shuning uchun harakat qilyapman, tozasini sochish. Menda hamma mashina tekshirilgan, garantiyali. Mana Malibu rul bar, 3 millionlik chexollar, nima deydi? Yaxshi Malibu mafollar, puliklar, tayyor pult, signalizatsiya, tonirovka, mana yaxshi balonlar, Amerikanka, Optra. Bunga ham mashinamizga 2,5 ming, $3,000 tiqilgan mashinalar bular. Mana. Mana. Bularning ham 4-paketli gazi bor. Metan bularda. Metan o'rtoqlar. Mana kameralari ham bor. 21 ming yurgan, narxi 16 ming. Bularning hammasi почти bir xil narxi. Probeylari ham bir xil, kraskalari toza, yillari ham bir xilda, navroti bir xil. Malibu salonda mana shunaqa bo'ladi-da, ko'rdinglarmi? Mana shu. Rul, bar, mafon tayyor bo'ladi-da, ha. Xo'sh, bunisi 10 ming yurgan ekan, mana gazi yo'q ekan. Kamroq yurgani bo'lsa, deydi-ku bir xillar. Benzinli varianti. Benzinli varianti. 10 ming yurgan. Bunimizda ham ABS, konditsioner, Amerikanka faralar. Hozir buni ham ochinglar. Ana pultini oling, pultini. Aha. Xo'sh. Mana salon qismlarini ham ko'ramiz. Mana azizlar. Bu mashinamiz ham xuddi shu Malibu rul, bar, mafon, Malibu chexol. Malibu bir xil chexol ham. Ha, Malibu salon deganda mana shu chexollar bo'ladi. Mana shu chexollar bo'ladi. Qimmat, qimmat chexollar-da bular. Malibu salon deganda mana shunaqa bo'ladi hammasi. Bu mashinamiz ham kraskalari top-toza, ideal holatda. Qirilgan, chizilgan, kraska to'ldirilgan, metno unaqa narsalar yo'q. Ulanib ketgan. Ha, endi bir xillardan. Chiqyapti hozir ulanib ketgan, maydalanib ketganda ham Yo'q. Menda hammasi tekshirilgan, kafolatli mashinalar azizlar. Men qo'rqmasdan kafolat beraman. Любой ustiga olib borib ko'rsatib olinglar, xohlasanglar usta chaqirib bemalol ko'rsatsanglar bo'ladi. Agar yo'q, ko'pchilik keladi-da mana shu gapingizga.
aka deyman, mashinangizni va ustiga ko'rsatmayman. Marat aka, men sizga ishonaman deydi. Ha, bo'ldi aka desam, men mayli deydi, hozir endi $100 to'layman bu yerda deydi. O'zimni qishlog'imga olib borib tekinga tekshirtiraman, o'zim ustalarim. Akajon, ustingizga olib borib tekshirtiring. Kraskasi chiqib qolsa, pulingizni qaytarib beraman deyman. Mana $100 ga tekshirib o'tirib, bekordan bekorga anaqa qilmanglar yoninglardan. Men kafolat beraman. Mashinaga kafolat. Olib borib tekshiring, kraskasi bo'lsa, pulingizni shunda qaytarib beraman. Men chunki tekshirib olganman deb bularni bilaman. Shuning uchun qo'rqmasdan kafolat beraman. Olinmagan. Ha? Tavakkaliga olinmagan. Yo'q, men tekshirib olaman. O'shaning uchun men kafolat beraman. Tekshirmagan mashinamga kafolat bermayman. 24-30 ming yurgan, gazi yo'q. Mana. Tayyorlanmagan. Buni ham navrotlari bor, biroq gazi yo'q. Ha, gazi. 30 ming yurgan, 15800 narxi. 30 ming yurgan. Qarang, mana bunda Amerikanka faralar. Bular shunda originali. Aha, mana ham yozuv bo'lar ekan shekilli, mana qarang. Yozig'i bor. Qarang, balonli qo'yilgan. Bu mashinamizda ham o'sha hamma mashinada bo'lgan navrotlar, shumkalar. Shumka, ha. Pultlari ham bor. Tonirovka, pultlari ham bor. Prosta chiyilamasin deb men kalitni ochaman, mana azizlar. Mana haligi salon bilan ko'rdinglarmi? Malibu salonda mana bir xil bo'ladi chexollar. Malibu rul, barlari bor, poliklar, yaxshi poliklar, o'shana video registratorlar qo'yilgan. Bitta nimasi yo'q ekan, mafoni. Yo'q, uni qo'yib yuboramiz, yo'q. Uni qo'yib yuboramiz. Kraskalari top-toza. Mana orqa qismi. Ko'rsatib o'tamiz orqa qismini. Mana do'stlar, zapaskalar tushmagan, ideal holatda. Metno qirilgan, chizilgan joylari yo'q azizlar. 24 15800. 15800. 30 ming yurgan. Probeylari halol. Probeylariga tegilmagan. Oqlar yo'qmi deyman bu sizda? Endi hozir bozorda anaqa talab faqat qoraga bo'lyapti-man. Qora faqat qora sotyapman hozir. Oq so'rab kelishyapti. Kam. Eskirog'i yo'qmi? 8000 atrofida deydi. Men o'shaning uchun eski mashina sotmayman. 8000, 7500 mana shunaqa 20 dan tepasiga Ha, 20 dan tepasiga unaqa bo'lyapti-da hozir talab. Bildingizmi? O'sha eski mashinaga talab yo'q hozir. Yom bismillahirrohmanirrohim. Endi bank ham keladi, ko'pchilik 1,5 mingim bor. $1000 bor deydi, lekin unaqalarga chiqmaydi menda. Unaqalarga chiqqan taqdirda ham oylik to'lovlari baland bo'ladi. Oylik to'lovlari endi misol uchun 7 million, 8 million bo'lib ketsa kerak ularga. Endi men bularni bilmadim, bank sistemasiga tushunmayman. Endi boshqa joylarda shunaqa qilib berishyapti-da, $1000 deydi. Qiynalib qoladi. Keyin o'zi qiynalib qoladi unaqaga. Qiziqtirib chaqirishadi. Qiynalib qoladi. Agar ko'zingizga yetmasa olmanglar bank. Nima qilasizlar olib? Olguncha-da, ko'pchilikda olguncha oladi, bir hafta minadi, 2 haftada, yo 1 oy, 2 oy minadi, ikkinchi oydan sekin sezadi. Oylik to'lov tayyorlab olsam deydi. O'shaning uchun ko'zingizga yetmasanglar olmanglar, nima qilasizlar olib? Yoki ko'zingizga yetsa olinglar. Nima deysiz? Yoki uyda bir 3-4 kishi ishlaydi-yu davlat ishida, yaxshi ishlaydi. Ha. O'shanda daromad yaxshi bo'lsa, biz ham yordam beramiz degan nimalar bo'lsa, ha, 3-4 kishi bo'lsa, endi misol uchun bir o'zi bo'lsa, u qiynalib qoladi. Endi ko'pchilik aytayman, ko'p shuni o'ylamaydi-da. U oladi keyin voy Marat aka yordam qiling sotishga deydi. Bank shuni qaytarib olmaydi. Endi yutqizib qo'yadi, keyin bank qaytarib olsa, o'sha bosh to'lovlarga kuyadi. Auksionga qo'yib. Shuning uchun unaqa ish qilmaydi. Ko'zingizga yetsa olinglar. Qiynalib qolgan ish qilmaydi. Naqdga baribir kelmaydi. Ha, aslida hozir ko'pchilik naqdga olyapti. Bank kamayib qoldi lekin. Ko'pchilik naqdga olyapti. Bo'lmasa shular ham. Yaxshi, ha. Mana shu hozir menda 6 ta 7 ta qora bor endi. Aslamda mana shular tayyor mashinalar izlayotgan odamlar bo'lsa, qo'ng'iroq qilinglar 98lik 128 57 97 raqamiga. Marat akaning joyi, yana eslatib o'taman. 6-navis. 6-navis. Mana bunaqa bannerlar chiqarib qo'ydim azizlar sizlarga. Rasmlarim bilan.
telefon Adashib raqamlarim qolmaslik bilan adashib qolmanglar deb sizlar uchun qildim. Marat akani joyi qattiq. Marat aka hech kim joyingiz yetmaydi ya deydi. Endi bozorda hamma nima deydi? Har xil odam bor deydi. Gadoni dushmani gado bo'ladi. Shunga o'xshaganda. Sayg aka to'xtatib olib, Mana deydi, Marat aka mashina o'zlari bugun chiqmadilar deydi. Yo, o'tib ketdilar, overing mashina deydi. Bildingizmi? Sal arzonroq aytib Yo'q, men mashina olib kelganim yo'q deydi ana odam. O'zlarini ko'rib so'rashib ketgani keldim desa ham, yo'q, men bugun ketuvdilar, Palamiston deydi. Shunda uyga ketyaptim, joyingiz bitta ekan, qarang yetmaydi joyingiz. Shuning uchun mana shunaqa bannerlar qilib qo'ydim, adashib yurmanglar azizlar. Bemalol kelaveringlar. Toshkentda Sergeli mashina bozor. Men o'zim xizmatda bo'laman. Musofirdagi do'stlarga ham bir Voy do'stlarim, musofirni aslannoy mana YouTube'dan ko'radigan do'stlar musofirlikdan ko'radi. Hammanglarga alangali salom. Sog' bo'lib yuringlar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar azizlar. Soqqani bosinglar. Onanglarni umraga, hajlarga olib boringlar. Yaxshi uchastkalar qilinglar, yaxshi to'ylar qilinglar. Topganinglar yaxshi to'ylarga, yaxshi kunlaringizga, yaxshi mashinalar olinglar. Yaxshi kunlaringizga buyursin. Hammanglarga rahmat. Videoni kuzatib boryapsizlar oxirigacha. Salomat bo'linglar. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Layklarni bosinglar. Layklarni bosinglar. Bosmay ham. Bosmasdan ko'rmanglar. Marat akani ko'ryapsizlar. Ukamni ozgina padeshga qoramiz azizlar. Hammanglarga rahmat. Sog' bo'ling. Xursandman. Charchamang. Biz bu yoqni o'zim davom ettirib tugatib qo'yay. Xo'p. Xullas kalom do'stlar, videoni ko'rdinglar. Marat akada asnovnoy qora yangi mashinalar ko'rishingiz mumkin. Kimgadir qiziq bo'lsa telefon qilasizlar, nomerlarni aytib o'tishdi, ekranga ham chiqarib qo'yamiz. Mana videoni to'xtatib ham bemalol nomerlarni yozib olsanglar bo'ladi do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolamiz. Keyingi videolar Navistaydan qaysi mashinani narx-navosi sizlarga ko'proq qiziq. Albatta buni kommentariyada yozib ketasizlar. O'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.